Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan endokrinologiya bo'limidan qalqonsimon bez patologiyalari haqida gaplashib o'tamiz. Agar eslaringizda bo'lsa, o'tgan safar biz qalqonsimon bez gormonlarining fiziologiyasi bilan tanishib chiqqan edik. Endi bu patologiya qismini ikkiga bo'lib o'rganamiz, ya'ni birinchi va ikkinchi qism. Bu topikimizda biz qalqonsimon bez patologiyalarini birinchi qismini sizlar bilan tushuntirib berishga harakat qilamiz. Azizlar, biz qalqonsimon bez gormonlari patologiyasini ikkiga bo'lib o'rganamiz. Birinchisi bu gipotiroid va ikkinchisi gipertiroid. Mana shu ikkita ajratish orqali biz har bitta organda ya'ni qanaqa o'zgarishlar bo'ladi, agar kamaysa uni gormonlari qanaqa o'zgarish bo'ladi, ko'paysa qanaqa o'zgarish bo'ladi, shu haqida batafsil gaplashib o'tamiz. Birinchi navbatda biz umumiy metabolizmda gipotiroidlarda va gipertiroidlarda qanaqa bo'ladi? Biz eslaringizda bo'lsa, oldingi safarda qalqonsimon bez gormonlarining fiziologiyasi haqida gaplashgan edik. Endi gipotiroid degani bu ishlab chiqaradigan asosiy gormoni T4 bilan T3 miqdori kamayishi tushuniladi. Ya'ni bularda miqdori tushadi. Gipotiroid, gipo ya'ni tushish degan ma'noni anglatadi. Gipertiroidning holatda esa mana shu gormonlar miqdori ortadi. Ya'ni tirotiroidin va bu yerda tiroksin gormonlari. Mana shularda miqdori ortadi ekan. Endi birinchi ko'radiganimiz bu bizda metabolik. Ya'ni metabolizmda ikkalasida qanaqa o'zgarish bo'ladi. Birinchisi bu azizlar gipotiroidizmda ko'radigan bo'lsak, cold intolerance bo'ladi. Faqatgina biz shablondan ko'zimizni olmasligimiz kerak. Bir qarab turamiz. Ya'ni shablonda bizda gipotiroidning holatlarida T3 bilan T4 ning miqdori kamayar edi. Gipertiroidda T3 bilan T4 miqdori ortar edi. Shu bizga asosiy shablon bo'ladi. Va azizlar, cold intolerance, ya'ni bular sovuq qotadigan bo'ladi. Sovuq qotadigan bo'ladi, terlash pasayib ketadi, weight gain, ya'ni vazn ortadi. Nima uchun? Chunki bazal metabolic rate ortib ketadi, ya'ni asosiy metabolik tezlik kamayib ketadi. O'shaning uchun kalorigenezis, ya'ni kaloriya hosil bo'lishi ham kamayadi. Bu yerda ko'ryapsizlar, umumiy metabolizm kamaygandan keyin sovuq qotadigan, terlash kam va bu yerda tez vazn oladi. Chunki yog'lar yoki bu yerda oqsillar, uglevod parchalanish miqdori hajmiy jihatdan ham, miqdor jihatdan ham kamayganligi sababli bunaqa holatda vazn ortadi va bunaqalar sovuq qotadigan bo'ladi. Va giponatremiya bo'ladi. Buni sababi nima uchun? Giponatremiyada biza gipotiroidizmda agar kichik kurslarda agar o'qigan bo'lsalaringiz, tiroksin gormoni yoki T3 T4 yurak urishini tezlashtiradigan, ya'ni heart rate, keyin blood pressure, ya'ni qon bosimini oshirishda ahamiyatli joyi bor. Katta ahamiyatli joyi bor. Va yurak urishi yoki qon bosimi pasayganligi sababli bizning organizmimiz o'ylaydiki, organizmda umumiy suv miqdori, ya'ni qon hajmi kamayib ketgan. Va shu sababli ADH degan gormon bor, ya'ni vazopressin deydi. O'sha buyrak tubulalariga bu gormon ta'sir etib, bizda ko'proq suvni tortib oladi, ya'ni water retention qiladi. Va suv sababli endi bizning organizmimizda suv miqdori ko'p bo'lganligi sababli unda eriydigan natriy, tasavvur qilinglar, avval misol uchun 1 litr suv bor edi. 1 litr suvda kerakli 10 gram natriy bor. Agar mana shu endi 1 litr emas, mana shu suv tortib olish hisobiga 2 litr bo'ldi. Buni foiz konsentratsiyasi avvalgisiga nisbatan kamayapti. O'shaning uchun bunaqalarda nima uchraydi? Giponatremiya bo'ladi. Ya'ni suvda eriydigan natriy miqdori, ya'ni osmolarlik kamayib ketadi bunda. Sababi free water retention clearance kamayib ketar ekan. Mana shu clearance'da kamayib ketish hisobiga bizda giponatremiya kuzatilar ekan. Endi sizlar bilan gipertiroid holat bilan tanishib chiqamiz. Gipertiroidli odamlar bizda heat intolerance, ya'ni issiq qotadigan odamlar bo'ladi va shu sababli bizda
terlash ham ortadi va vazn tashlash bo'ladi. Nima uchun vazn tashlaydi bular? Chunki natriy kaliy ATPaza kanali bor. Mana shularda sintez qilish xususiyati oshib ketadi. Va shu sababli bazal metabolic rate ham oshadi. Bazal metabolic rate oshgandan keyin bizda albatta kalorigenesis ham oshib ketadi. Ko'p kaloriya sarflaymiz. Ko'p kaloriya sarflaganligimiz uchun biz ozamiz. Gipotiroidning holatda esa kalorigenesis kamayganligi sababli, ya'ni kam kaloriya sarflaganligi sababli biz vazn olardik. Gipertiroidning odamlar esa vazn yo'qotadi. Juda muhim azizlar, bu narsalarni o'rganish hayot pointlar hisoblanadi. Endi teri va sochlarda qanaqa o'zgarishlar bo'lar ekan? Bizda gipotiroidning holatda terisini shunday ushlab ko'rsak, terisi quruq va sovuq bo'ladi. Tepada biz ko'rdik, terlashgan shu uchun quruq bo'ladi. Endi nima uchun terisi sovuq bo'ladi deydigan bo'lsak, o'sha teri sohasida oquvchi qon miqdori kamayadi. Ya'ni blood flow kamaygandan keyin bunaqa odamlarning terisini shunday ushlab ko'rsalaringiz, terisi sovuqqina bo'ladi. Ya'ni teri quruq va sovuq bo'ladi. Va bu yerda coarse deyapti, qo'pol va brittle hair. Ya'ni qo'pol, dag'al soch va u sinuvchan bo'ladi, ya'ni brittle bo'ladi. Diffuse alopecia. Alopecia deganda azizlar sochda o'sha ma'lum bir sohalarini to'kilib ketishi, bu o'zi autoimmun kasallik yoki vitaminlar bilan bog'liq bo'lgan holat ham bor. Va bu yerda diffuse alopecia bo'lganligi sababli butun soch to'kilishi mumkin. Yoki tuklar desak, butun soch yoki tuklar gipotiroidning holatda to'kilib ketishi mumkin. Soch ildizi bilan birgalikda. Va bleeder nails, ya'ni tirnoqlar ham sinuvchan bo'ladi. Va azizlar, keyingisi bu puffy face. Puffy face degani shishgan yuz va umumiy non-pitting edema bo'ladi. Ya'ni non-pitting edema degani pitting emas, bosganda darrowgina o'sha holatidan yana reversible, avvalgi holatiga qaytadi. Edemalarda, mana bu shishlarda biz yurak kasalliklari bilan diagnostika qilamiz yoki buyrak kasalligi bilan diagnostika qilamiz. Ularni bosganda xuddi xamir turishda bosasizlar. Xamir turish bosganda qanaqadir qo'l barmoq izi qoladi yoki o'sha terini misol qilib ko'rsatyapman endi. Agar oyoq o'sha yurak kasalligi yoki buyrak kasalligi bo'lgan bemorlarda qo'l oyog'ini bosib ko'rsalaringiz, o'sha barmoq izi qoladi. Keyin ancha muddatdan keyin u joyiga qaytadi. Bu pitting edema deyiladi. Bunda esa azizlar non-pitting bo'ladi. Ya'ni shunday bosasizlar, darrov joyiga qaytadi, izi qolmaydi. Nima uchun deydigan bo'lsak, bu azizlar glikozamin glikanlar bilan bog'liq. Ya'ni glikozamin glikanlar interstitial space'da yig'ilib ketadi. Bu osmotik bosimni oshiradi. Mana shu glikozamin glikanlar bu osmotik aktiv modda hisoblanadi. O'ziga suv tortadi. Ya'ni water retention qiladi. Ya'ni suvni tortish hisobiga o'sha tomonda shish chaqirish xususiyatiga ega. Endi gipertiroidning holatdachi deydigan bo'lsak, endi bularni terisini ushlasak warm bo'ladi. Ya'ni terisi issiq bo'ladi. Terisi issiq va bu yerda moist skin deyapti, terisi nam bo'ladi. Teri ham issiq, ham nam bo'ladi. Va buni sababi nima deydigan bo'lsak, vazodilatatsiya. O'sha teri sohasida, teri tagida qon tomirlari bor va bu qon tomirlari kengayish hisobida bularning terisi nam va issiq bo'ladi. Fine hair, ya'ni sochi ingichka bo'ladi. Gipotiroidda esa qalin bo'ladi. Onycholisis. Mana shu joyga e'tibor berishimiz kerak. Brittle nail bilan onycholisis. Onycholisisda shu o'sgan tirnoqlar parchalanib sinadi, ya'ni parchalanib ketadi. Brittle nails esa sinuvchan bo'ladi. Bizda rasmda ko'rsatib qo'yapti. Rasmga e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu rasmda onycholisisni ko'ryapmiz. Ya'ni o'sha sog'lom sohada o'sha tirnoqlar lizisga uchrayapti, ya'ni parchalanib ketyapti.
Va bu yerda peritibial miksidemani ko'rishimiz mumkin ekan. Peritibial miksidemani hozir buni mexanizmini o'sha gaglar bilan bog'liq bo'lgan holatini ko'ramiz. Ya'ni ikkita biz nima uchun gag miqdori ortib ketganda shish bo'lyapti. Asosan peritibial miksidemalar, ya'ni boldir sohasidagi mana shunaqa shishlar, non-pitting shishlar ikkalasi ham bo'lishi mumkin. Ya'ni interstitialda spaceda gaglar miqdori yig'ilib ketadi, osmotik bosim oshib ketadi va suvni o'ziga tortib oladi. Biz asosan gipertiroidli holatda Graves kasalligi bor. Bu autoimmun kasallik. Bu keyingi slaydda boqida batafsil gaplashib o'tamiz. Ya'ni peritibial miksidemalar bo'lar ekan. Mana shu oyoq sohasida biz ko'ryapmiz. Suvlar yig'ilib bosgandan non-pitting bo'lar ekan. Keyingi ko'rib chiqadiganimiz bu qalqonsimon bez kasalliklarini ko'z a'zosi va gastrointestinal sistemaga ta'siri bo'ladi. Gaplashib o'tamiz gipotiroid holatda ko'zda qanaqa o'zgarish bo'lishini. Bu yerda aytyapti periorbital edema. Biz tepada gaplashib o'tganimiz bu peritibial edema, ya'ni boldirdagi shish edi. Bu yerdagisi esa periorbital edema, ya'ni ko'z atrofi sohasida shish bo'lishi. Azizlar, bitta narsani unutmasligimiz kerak. Biz tepada ham gaplashib o'tdik. Gipotiroidli holatda bizda T3 bilan T4 miqdori nima bo'ldi? Pasaydi. Endi bu pasaygandan keyin buni oshiraman deb tiroid stimulating gormoni miqdori ortib ketadi. Bu yerda Graves kasalligi misolida ko'rsatilyapti. Biz Graves kasalligini gipertiroidizm holatda ko'rsatamiz, lekin bu yerda chiroyli qilib slayd berilgan. O'shani misolda ko'ramiz. Ya'ni orbital fibroblastlarda ham tiroid stimulating retseptori mavjud. Bu yerda ko'ryapsizlar, tiroid folikulyar sellarda, ya'ni qalqonsimon bezimizda o'sha folikulyar hujayralarda tiroid stimulating retseptori mavjud. U bilan birgalikda orbital fibroblastlarda ham tiroid stimulating retseptori mavjud bo'ladi. Endi bizda bu kamayib ketganligi sababli, ya'ni T3 bilan T4 miqdori kamayib ketganligi sababli TSH ning miqdori oshadi. TSH endi esa nafaqat tiroid stimulating folikularlarni faollashtiradi, ko'zimizdagi orbital fibroblastlarni faollashtirib, gialuronik asidda, ya'ni biz tepada gaplashib o'tdik, glikozamin glikanlar dedik, ya'ni gaglar miqdorini oshiradi, sintezini oshiradi. Gaglar esa o'ziga suv tortar edi. Ya'ni gialuron asid sintezini miqdorini oshiradi va mana shu sababli bizda mana bu ko'z oldida, ya'ni qovoqlarda mana bunaqa shaklda shish paydo bo'ladi, ya'ni gaglardan tashkil topgan gialuronik asid to'plangan qovoqlarda shishlar mavjud bo'ladi, azizlar. Va buni biz periorbital edema deb ataymiz. Endi qalqonsimon bezda gipertiroid holat bo'lsa-chi va biz buni Graves kasalligi misolida ko'rib chiqamiz. Azizlar, Graves kasalligida organizmda shunaqa o'sha beta hujayralardan, ya'ni limfositlardan tiroid stimulating immunoglobulinlar ishlab chiqariladi. Bu xuddi tiroid stimulating gormon kabi funksiya ko'rsatadi. Ya'ni tiroid stimulating gormon qanaqa funksiyani ko'rsatsa, tiroid stimulating immunoglobulin ham xuddi shunaqa funksiyani ko'rsatadi. Bu yerda ko'ryapsizlar, o'sha antigen prezentatsiyalovchi hujayralar, makrofaglar antigen tanib olgandan keyin bu yerda T sellarni faollashtiradi. T sellar o'zidan istakinlarni ishlab chiqarib, beta limfositlarni faollashtiradi. Beta limfositlar esa endi tiroid stimulatingga qarshi antitanachalarni ishlab chiqaradi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni bu ishlab chiqargan narsa xuddi ya'ni tiroid stimulating immunoglobulini tiroid stimulating gormonga o'xshash bo'ladi. Va bu tiroid stimulating retseptorni ustiga kelib o'tirib, uni qo'zg'atadi. Ya'ni vazifasi jihatdan bir xil bo'lgani sababli kelib tiroid stimulating retseptorni ustiga bemalol o'tirib, uni funksiyasini boshqaradi. Endi qanaqa funksiyani ko'rsatadi degan bo'lsak, bu yerda ko'ryapsizlar, birinchi navbatda hozir
yog' hujayralari, ya'ni adipotitlar va mana shu adipotitlarni diferensiatsiyaga uchratadi. Ya'ni adipogenezni miqdorini oshiradi. Ya'ni yog'larda miqdori, yog' hujayralarining miqdori oshib ketadi. Va u bilan birgalikda fibroblastlarga ta'siri, fibroblastlarning proliferatsiyasini oshirib, ularning miqdorini oshiradi. Va bu yerda gialuronik asid bor, biz GAG dedik. Mana shularning miqdori ham oshadi. Endi bu yerda ko'ryapsizlar, ko'zda o'sha harakatlantiruvchi mushaklar bor. Ko'zni harakatlantiruvchi mushaklar bular expanded bo'ladi. Ya'ni expanded degani kengayadi, hajmi oshadi. Ularda mushaklarning hajmi oshadi va yog' esa o'sha orbital kosani ichida to'planib qoladi. Ya'ni miqdori ortadi. Avval bitta bo'ladigan bo'lsa, misol uchun ikkita bo'ladi yoki 10 ta bo'ladigan bo'lsa, 20 ta, 100 talab ko'payib ketadi. Men sonini misol tariqasida ko'rsatdim. Va shu sababli bu kasallikda ham periorbital edema va egzoftalmus bo'ladi. Ya'ni egzoftalmus degani ko'z sohasini ko'z kosasidan chiqib turishi. Bu yerda ko'ryapsizlar. Ya'ni ko'zi bo'rtib, shaqshaygan holatda turibdi. Va biz buni Graves kasalligida ko'ramiz, azizlar. Ya'ni bir-biridan farqi shunday. Gipotiroidniy holatda ko'z kosasining ichida joylashsa, bu ko'z kosasining ichidan chiqib ketadi. Chunki orqasidagi mushaklar va u yerdagi yog' hujayrasi, yog' to'qimasining miqdori oshib ketadi va ko'z soqqasini, ko'z olmasini siqib chiqaradi tashqariga. Endi biz lid lag va lid retraction haqida gaplashib o'tishimiz kerak. Endi lid lag degani nima, azizlar? Lid lag degani bu chaqchaygan ko'zni to'rga qaratganda ko'zni yuqori qovog'i normaga nisbatan yuqorida bo'ladi. Va shuning uchun ko'zni oqish qismi yanada ham kengroq ko'rinadi. Ya'ni kengroq ko'rinadi. Agar mana bu limf sohasi, qovoq o'zi normada, mana bu nima deydi? Kornea deydi. Korneani, ya'ni korneani atrofida, ya'ni limf o'ralgan, bu o'nga 11 va mana shu limfda 2 mm yopib turish kerak edi. 2 mm normada yopib turadi. Endi bunda ko'z tashqariga chiqib ketganligi sababli oqish qismi kengroq ko'rinyapti. Agar buni yopib qo'yadigan bo'lsa, masalan 2 mm dan pastroq bo'lsa, biz buni ptoz derdik, ya'ni qovoqlar pastga tushib qolardi. Lekin qovoqlar yuqoriga ko'tarilyapti, ko'z tashqariga chiqib ketganligi sababli. Mana shuni biz lid lag deymiz. Endi lid retraction nima deydigan bo'lsak, bu chaqchaygan ko'zni pastga tushirganimizda, mana bemorga aytamiz, ko'zingizni pastga tushiring deganimizda, yuqori qovoq tushmaydi. Ya'ni pastga yoki kech tushadi yoki tushmay qoladi. Buni nima uchun unday deydigan bo'lsak, simpatik stimulyatsiya ortib ketadi. Ya'ni superior tarsal mushaklar bor, tarsal plate bor qovoqlarimizda tarsal plate joylashgan bo'ladi. Va mana shu tog'aysimon qism va bunga superior tarsal mushak birikkan bo'ladi. Endi mana bu simpatik sistemaning stimulyatsiyasi ortib ketganligi sababli bu ko'z, ya'ni ko'zni yuqori qovoq harakati uchun javob beradigan mushak haddan tashqari stimulyatsiyasi oshib ketganligi sababli qovoq tushmaydi pastga yoki kech qoladi bir-biridan. Endi keyingi gaplashib o'tadiganimiz bu gastrointestinal sistema. Gastrointestinal sistemada gipotiroidniy holatda, ya'ni bizda xuddi simpatik nerv sistemasidagi ishlaganligi uchun gipotiroidniy holatda azizlar ich qotadi. Nima uchun ich qotadi? Chunki GI motility, ya'ni oshqozon ichak sistemasining harakati susayib ketgan bo'ladi. Oshqozon ichak motorikasi susayib ketganligi sababli endi mahsulotlar tashqariga chiqmaydi va konstipatsiya, ya'ni bizda ish qotish kuzatiladi, ya'ni constipation deymiz. Endi va shu sababli yaxshi defekatsiya bo'lmaganligi sababli odamda ishtaha ham kamayadi. Gipertiroidniy holatda shuni aksi, azizlar, hyperdefecation, ya'ni ko'p hojatga chiqadi va bemorda tez diareya bo'ladi. Buni sababi esa GI, ya'ni gastrointestinal sistemani harakati, motilitisi ortib ketganligi bilan tushuntirib beriladi. Qancha ichaklar harakati kuchli bo'lsa,
qorin ichakka o'sha ovqat massasi, hazm bo'lgan ovqat massasi tushdimi, parchalangan ovqat massasi tushdimi, u hazm bo'lishga ulgura olmasdan darrov tez chiqib ketadi. Shu sababli ham bemorlar, ya'ni ariqlashning bitta sababi ham kiritiladi. Va bunda ishtaha oshib ketadi, chunki tashqaridan biz nimani ololmayapmiz? Yetarlicha oziq mahsulotdagi vitaminlarni, kaloriyalarni ololmayapmiz. Shu sababli chiqib ketyapti tezroq va bemorlarda ishtaha ochiladi. Keyin ko'rib chiqadiganimiz bu gipotiroid va gipertiroidni muskuloskeletal va reproduktiv tizimda ta'sirini ko'rib chiqamiz. Azizlar, birinchi navbatda gipotiroidda gipotiroid miopatiya kuzatilar ekan, proksimal mushaklarda holsizlik va kreatin kinazani miqdori oshib ketar ekan. Nima uchun? Biz fiziologiya darslarida gapirib o'tganimizda tiroksinni qalqon osmon bez gormonlarining funksiyasida ular bizga qonda glyukoza miqdorini oshirib beradi, a'zo va to'qimalarda energiya bilan ta'minlaydi, oqsillarni parchalanishini oshirib, glyukogenoliz qilib yoki o'sha glyukozani parchalab, yog'larni parchalab turib bizga energiya ta'minlab berardi. Umumiy qilib oladigan bo'lsak, bazal metabolit reytni oshiribgina bizda a'zo va to'qimalarda kaloriya bilan, energiya bilan ta'minlardi. Endi bu gormonlarning miqdori tushib ketgandan keyin, gipotiroidning holatiga tushgandan keyin endi bularda miopatiyalar kuzatiladi, holsizlik. Va buni o'rnini to'ldiraman deb bizga azizlar kreatin kinazani miqdori nima bo'lar ekan? Oshib ketar ekan. Va karpal tunnel sindromi. Karpal tunnel sindromi median nervda o'tish qismida o'zining kanali bor, ya'ni tunneli bor. Mana shu sohada ham o'sha pay bilan ligamentlarning hammasi o'sha hajm jihatdan oshib ketganligi sababli median nervda kaft sohasida qisib qo'yadi va karpal tunnel sindrom bu o'zi og'riq, kuchli og'riq bilan kechadigan kasallik hisoblanadi. Miyadema, ya'ni mushaklarda shish bo'ladi. Va smol lamplar kuzatiladi qachonki biz bolg'a bilan organimizdan mushaklarda, ya'ni do'mboqchalar, kichkina do'mboqchalar hosil bo'ladi. Endi azizlar, gipertiroid holati bilan tanishib chiqamiz. Tireotoksik miopatiya bo'ladi. Tireotoksik miopatiyalarda qalqon osmon bez gormonlari T3T4 miqdori oshib ketadi va qo'zg'alishlar yuqori bo'ladi. Shuning uchun proksimal mushaklarda holsizlik lekini bilan bu yerda kreatin kinazani miqdori normada bo'ladi. Chunki uni mushaklarni qo'llab-quvvatlovchi T3 bilan T4 miqdori yetarli va buni oshishiga yoki kamayishiga hojat yo'q. Va osteoporoz kuzatilishi mumkin. Shu bilan birgalikda sinish darajasi oshadi. Nima uchun? Chunki T3larimiz, biz hozir keyingi slaydda gaplashib o'tamiz. T3 azizlar osteoklastlarni differensiatsiyalaydi. Ya'ni kuchli differensiatsiyalaydi va suyaklarda rezorbsiyasini kuchaytiradi. Ya'ni suyakda kalsiylarni, fosforlarni qonga surilishini oshiradi, suyaklar zaif bo'ladi. Va shu sababli suyaklar tez sinuvchan bo'ladi. Ya'ni release calcium. Ya'ni kalsiylarni chiqarib tashlaydi. Va bular asosan deyapti osteoblastlarni ta'sirlanish bilan kechadi deyapti. Endi reproduktiv tizimni gapirib o'tishdan oldin biz gipotiroidning miopatiya haqida gaplashib o'tishimiz kerak. Va bu yerda mushaklarda og'riq, krampslar, ya'ni har xil mushaklarda tortishuvlar, mushakda holsizlik asosan proksimal massalarda. Misol uchun, agar qo'lda deydigan bo'lsak, yelkalarda holsizlik bo'ladi. Ya'ni distaldan yuqoriga ko'tarilgan sari holsizlik kuchayib boradi. Yoki oyoqlarda deydigan bo'lsak, boldirdan ko'ra son mushaklarida holsizlik yuqoriroq bo'ladi. Va shu bilan birgalikda pay reflekslari ham cho'zilib ketgan bo'ladi, ya'ni kamayib ketgan bo'ladi. Miodema, ya'ni mushaklarda shish bo'ladi. Endi reproduktiv tizimda esa abnormal bachadondan qon ketishlar kuzatiladi. Va libido kamayib ketar, ya'ni qarama-qarshi jinsga bo'lgan xohishning kamayib ketishi, ya'ni libidoni kamayib ketishi. Va infertility, ya'ni ko'payish xususiyatini kamayib ketishi, yo'qolishi yoki ayollarda ham, erkaklarda ham bo'lishi mumkin. Endi gipertiroidning holatda esa bizda o'sha bachadondan qon ketish, ginikomastiya va libidoni kamayishi va infertility. Buni keyingi slaydda batafsil sxemalar bilan ko'rib chiqamiz. Endi azizlar, biz gipotiroidizmda aminoreyani ko'rib chiqamiz.
Qalqonsimon bezdan ishlab chiqaruvchi gormonlarning miqdori kamayib ketganligi sababli gipotalamusga pozitiv feedback bo'ladi, ya'ni bizda gormonlar miqdori kamaydi. Va shu sababli gipotalamusdan tiroid releasing gormoni miqdori oshib ketadi. Tiroid releasing gormon oldingi gipofizga ta'sir etib, TSH'ning miqdorini oshiradi, ya'ni tiroid stimulating gormoni miqdorini oshiradi. Bu tiroid releasing gormoni prolaktinni ham nima qiladi? Faollashtiradi. Tiroid stimulating gormon bilan birgalikda. Va shu sababli prolaktinning miqdori ham azizlar bu yerda ko'ryapsizlar ortyapti. Endi agar u ayol kishi bo'lsa, masalan tug'ruqdan keyin 4 yil bo'lgan bo'lsa yoki 5 yil, 3 yil bo'lgan bo'lsa ham yana sut kelish boshlanadi. Ya'ni ko'kragidan sut kelish, ko'kragida og'riqlar paydo bo'lishi mumkin ayollarda. Va shu sababli bizda prolaktin gipotalamusdan ishlab chiqariluvchi gonadotropin releasing gormonini bloklaydi. Gonadotropin releasing gormoni, ya'ni agar u miqdori kamayib ketsa, bizda oldingi pituitary, ya'ni oldingi gipofizga ta'siroti kamayadi. Oldingi gipofizga gonadotropin releasing gormonida ta'siri, ya'ni faollashuvi kamayib ketadigan bo'lsa, folikulyar stimulovchi va lyuteinlovchi gormonlarning miqdori ham tushadi. Va bu ovarian siklga ta'sir etadi. Ovarian sikl, ya'ni menstruatsiya sikli bo'lmaganligi sababli endi anovulyatsiya, ya'ni bu ovulyatsiya sikli ham bo'lmaydi, laktatsiya bu yerda oshgan va aminoreya kuzatiladi azizlar. Endi gipertiroidli kasallikda qanaqa qilib suyak kasalligi kelib chiqishi mumkin? Endi agar bizda, ya'ni bu yerda aytayapti, excess thyroid gormon, ya'ni agar gormonlarda miqdori, bizda tiroid gormonlari miqdori oshib ketadigan bo'lsa, osteoklastlarning aktivligi oshadi va shu bilan birgalikda suyaklarda rezorpsiya oshadi. Suyak rezorpsiya oshgandan keyin u yerda osteoklastlar miqdori ko'payib, osteoblastlar miqdori ortib kamayib ketgandan keyin bizda suyakda zichligi ham nima bo'ladi? Pasayib ketadi va suyakda sinishga xavfi oshadi. Va rezorpsiya kuchaydi. Rezorpsiya kuchayib ketgandan keyin uning ichidagi kalsiylar ham yuviladi va giperkalsemiya bo'ladi. Giperkalsemiya bo'lgandan keyin PTH, ya'ni paratgormon sekretsiyasi ham kamayadi. Renal, ya'ni buyraklardan kalsiy reabsorbsiyasi susayadi va shu sababli giperkalsiuriya bo'ladi. Ya'ni siydikda kalsiylar miqdori ko'p bo'ladi va kalsiylarni sarflash esa ortib ketadi. Va PTH miqdori kamayganligi sababli 25 gidroksi vitamin D, ya'ni kolekalsiferol miqdori tushib ketadi. Va bu miqdori konversiyasi 25 digidroksi o'sha kolekalsiferol ko'rinishda agar o'tib ketmasa, konversiya bo'lmasa, u ham kalsiylarda organizmga so'rilishini kamaytiradi. Va bu yerda ko'ryapsizlar, katabolizm, ya'ni vitamin D ni katabolizmi ortib ketyapti. Ya'ni uni o'zi paydo qilish xususiyati emas, uni katabolik funksiyasi miqdori oshib ketyapti. Ya'ni xuddiki vitamin D o'zining funksiyasini bajarmaydigandek gap. Va gastrointestinal tizimdan kalsiylarning so'rilishi kamayib ketadi va buyraklardan esa kalsiylarning reabsorbsiyasi susayib ketadi azizlar. Endi azizlar, biz qalqonsimon bez kasalliklarini neuropsixiatrik, kardiovaskulyar va umumiy laboratoriyada qanaqa o'zgarishlar bo'lishi haqida gaplashib o'tamiz. Bu yerda neuropsixiatrik o'zgarishlardan birinchisi gipoaktivlik, ya'ni harakati va aqliy mehnati aktivligi pasayadi. Letargik holat, ko'p uxlaydi bemor, ko'p charchaydi va zaiflik kuzatiladi va kayfiyati tushib ketadi va umumiy reflekslar cho'zilishi mumkin yoki sekinlashishi mumkin ekan. Gipertiroidning holatda esa shuni teskarisi, giperaktivlik, restlessness, ya'ni bu yerda bezoftalik, anxiety, bu ham bezoftalik, uyqusizlik, insomnia va fine tremors, ya'ni qo'llarda, qo'l barmoqlarida qaltirashlarni ko'rishimiz mumkin. Chunki beta adrenergik aktivligi oshib ketgan bo'ladi va reflekslar oshib ketgan bo'ladi azizlar. Bir-biridan shunaqa qilib farqlab ketish kerak. Ya'ni umumiy qilib aytgan bo'lsak, bor organizmda uchraydigan reflekslar ortishi bu gipertiroid va tusayishi gipotiroid holatda.
Kardiovaskulyar tizimda esa bradikardiya bu gipotiroidning holatda dispneya ya'ni nafas yetishmovchiligi kuzatilishi mumkin va kardiak output tushib ketganligi sababli sistemaga azizlar qon yetkazib berilishi ham susayib ketadi. Kardiak output bu yurakda 1 minutda qancha qon o'tib berishini ko'rsatib beruvchi tushuncha hisoblanadi. Endi gipertiroidizmda esa taxikardiya, ya'ni normada 100 tadan ortib ketishi mumkin. Yurak sohasida palpatsiya qilganlaringizda o'sha yurakda o'zi sezadi. Masalan, yurak urishimni men o'zim sezyapman yoki ko'krak qafasiga tegayotganini o'zi sezadi. Nafas yetishmovchiligi, aritmiyalar kuzatilishi mumkin. Misol uchun fibrillar atrial fibrillation va ko'krakda og'riq bo'lishi mumkin va sistolik davleniya ortishi, ya'ni hypertension. Nima uchun unday bo'ladi? Chunki beta adrenergik retseptorlarning raqam, ya'ni ularning miqdori yoki ularda sezuvchanligi oshib ketadi. Va bu yerda o'sha kardiak sakrolemal atepaza degan narsa bor. Bizda mana shu tepada gaplashib o'tdik. Kaliy natriy atepaza kanallari juda yaxshi ishlaganligi sababli bularda o'zi bevosita yurakda urishini kuchaytirib beradi. Va bular keyinchalik o'sha elektrolit disbalans sababli atrial fibrillatsiyaga olib kelishi mumkin. Fosfolambandan ekspressiyasi kamayib ketganligi sababli kalsiylarda azizlar miqdori organizmda o'sha yurakka ta'sir etishi ortib ketadi. Endi keyin ko'radiganimiz bu umumiy laboratoriyada bir-biridan farqlash kerak. Laboratoriyada TSH miqdori gipotiroid holatda ortadi, chunki erkin T4larning miqdori kamayib ketgan. Bularni ko'paytiraman deb erkin o'sha T miqdori agar kamayib ketsa, o'sha pozitiv feedback va bu TSH miqdorini oshirib beradi. Va bu yerda xolesterinlarning miqdori oshib ketadi va low density lipoprotein retseptor ekspressiyasi kamayib ketadi. Low density lipoproteinlarning ekspressiyasi kamayib ketganligi sababli bu yerda o'sha low density lipoproteinlar qonda erkin suzib o'tiradi, suzib yuradi va bu bir qancha yana negativ adverse effektlarga olib kelishi mumkin. Chunki buning retseptori yo'q. Low density lipoproteinlar miqdori qanchalik ortib ketsa, o'shancha ateroskleroz xavfini oshiradi. Endi agar gipertiroid holat bo'lsa-chi, gipertiroid holat bo'lganda o'zi bizda T3 bilan T4 miqdori yuqori, erkin ham bog'langani ham yuqori turibdi. Va bu negativ feedback bu yerda hozir buni bloklaydi. Bloklaganligi sababli TSH miqdori kamayib ketadi. Ya'ni ikkalasi ham birlamchi gipertiroidizm yoki gipotiroidizmning birlamchisida bular miqdori nima bo'lar ekan? Ya'ni bunda agar oshib ketadigan bo'lsa, bunda ko'payib ketar ekan. Va low density lipoprotein va high density lipoprotein va total xolesterinlarning miqdori kamayib ketar ekan. Chunki bizda basal metabolic rate ortib ketgan edi. Kalorigenezis ortib ketgan edi, parchalanib energiya sifatida sarflanib ketadi azizlar. Keyingi gaplashib o'tadiganimiz bu congenital hypothyroidism, ya'ni tug'ma gipotiroid holati. Bu tug'ruqda tug'ilganda asimptomatik bo'ladi. Faqatgina tug'ilgandan keyingina bir necha o'sha haftalardan yoki oylarda belgilar ko'rinadi. Nima uchun tug'ilganda dastlab belgilar bo'lmadi va haftalar yoki oylar o'tib ketganidan keyin belgilar, simptomlar boshlandi. Chunki ona qornida bo'lganida u tiroksin, T3 yoki T4 gormonlarini onadan olib turar edi va tug'ilganidan keyin bolani o'zi bu gormonlarni normada ishlab chiqarmaganligi sababli endi simptomlar kuzatilishi mumkin. Qanaqa holat kuzatiladi? Ya'ni bolada letargiya holati, oziqlanishda kamchilik va agar bosh sohasini ko'rganimizda liqildoqlar kattalashgan bo'ladi va tili oldinga bo'rtib chiqqan bo'ladi, uchsimon va yuzi shishgan bo'ladi va kindigi da cho'rak kuzatilishi mumkin. Ya'ni umbilical hernia deydi buni va bolada ich qochish kuzatilishi mumkin va agar
bola sariqligi o'zi misol uchun normada 3-4 kundan boshlanib 1 haftada 10 kunda tugasa, bularda esa prolonged cho'zilgan holatda bo'ladi. 1 oygacha, 2 oylargacha cho'zilib ketishi mumkin. Bu xavfli holatga o'tib ketishi mumkin bo'ladi. Chunki sariqlik, o'sha bilirubinlar bizda bazal gangliyalarda, asosan talamusda to'planib qolish xususiyatiga ega. Bu judalar yomon. Va terisi quruq bo'ladi. Endi diagnoz qo'yishda qanaqa belgilarga e'tibor berish kerak? Diagnoz qo'yishda TSH miqdori yuqori bo'ladi va ertgan tiroksin miqdori kamayib ketgan bo'ladi. Va o'sha chaqaloqlarda skriningda aniqlanadi. Davolash esa analogi levotiroksinni berib davolar ekanmiz. Azizlar, sizlar bilan gaplashib o'tadigan mavzumiz shulardan iborat edi. Xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz.